Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Biz darsligimizni davom ettiramiz. Bu safargi darsligimiz mana bu chizgan mebellarimizni kroy qilishdan iborat bo'ladi. Barcha chizganlarimizni nomlari bilan berib chiqqanmiz va biz mana bu bo'limni alohida trimo deb nomlab qo'ysak, buni ham mana bu yerda nomi kravat, sargi, kravat, shlapa, oxirida mana trimo or, ya'ni oldi orqa demoqchi bo'lganimda xato ketib qolibdi. Oynak, polka, hattoki HDFlargacha trimoni belgilab qo'ydi. Men mana bu orqa tomondagi HDFlarni ham berib chiqsam bo'ladi. Bularni ham kroy qilsak bo'ladi, lekin mana buni tashlab qo'yaylik. Orqa taraflardagilarini, lekin bizga bular shart emas. Siz qo'ysangiz ham bo'ladi, lekin men sizga bugungi ko'rsatadigan darsligimda kroyini qilib ko'rsatishim kerak. Расчет bo'limidan spiska detaliga kiramiz va bu yerdan eksport bo'limida 3 xil eksportimiz bor. Bittasi sinov tariqasida ishlayapti. Bu webkutga eksport qilish va bizga новый раскройga eksport qilish kerak bo'ladi. Eksport новый раскрой va новый раскрой qayerda joylashganligini mana bu yerda ko'rsatib qo'yilgan. Menda D diskda ish programmalari papkasi va shu joyda ekan, shu joyga ko'rsatib qo'yganman. Siz buni albatta ko'rsatib qo'yishingiz kerak va новый раскройga eksport qilayotgan mahalingizda новый раскрой yopiq holatda turishi kerak. Biz buni nomini sizlar bilan birga yasaganimiz uchun siz deb nomlaymiz. Siz. Okay. Papkani boshqachadan ko'rsating, u yerda yo'q deyapti. Papka disk misol programmalari новый раскрой mana shu yerga tashla deb berib qo'ydik. Endi okey bosamiz. Экспорт данных для программы новый раскрой выполнение успешно. Tarjimasi, jo'natmasi uddalandi, ya'niki yaxshi amalga oshirildi новый раскройga. Okey. Bu yerdagi Pro 100 ichidagi qiladigan ishimiz tugadi. Endi buni saqlanib qilib chiqib ketsak ham bo'ladi. Endi biz новый раскрой dasturiga kiramiz. Menda 745 816 ham bor. 745 ga hozir eksport qildik. 745 da ko'rsatamiz. 816si albatta teshiklarini QR kodga chiqarib berishlik uchun mo'ljallangan. Shuning uchun biz hozir teshiklarni bermaganmiz. Shuning uchun 745 ni ishlatishimiz mumkin. Hop. Sizda odatda yangi ochganingizda bu yer pustoy turadi, hech nima bo'lmaydi va siz добавить list qilib list qo'shishingiz mumkin. Bu kesish uchun раскрой qiladigan programmasi bo'ladi va bu yerdan ham добавить qilsangiz bo'ladi va mana bu yerdan ham добавить qilsangiz bo'ladi listda. Biblioteka esa biz chiqargan mahsulotlar. Mana bu yerini o'chirib tashlab turamiz. Mana siz bular albatta siz bilan birga eksport qilgan detallarimiz. Siz adilit, ya'ni materiallik qismini ham eksport qilganmiz. Bu yostiqlari, mana bu esa dub rangda materiallarni eksporti, mana bunisi HDF ni eksporti,
Mana bunisi kashmir detallarining eksporti, mana bunisi esa steklo, ya'ni zerkalasi, mana bu esa qora rangli materialimizni eksporti. Biz asosiy bo'limga chiqib olamiz, glavniy bo'limga. Bu yerdan list qo'shishni ham o'rgatib qo'yaman. Bu yerda misol uchun LDSP Kashmir. Men buni allaqachon qo'shib bo'lganman. Mana bu yerda va uni necha kvadratlik. Keling 4.6 ga. 4.6 kvadrat. 4.6 kvadratning eni 250, kengligi esa 183 santimetr. Uni teksturasi yo'q, shuning uchun teksturani olib qo'yamiz. Bu однотоновый material hisoblanadi. Arra haqqi 4 mm, polosa necha millimetrdan tashlashini ko'rsatib qo'ygan. Qolganlariga tegishimiz hojati yo'q va mana bu chetidan qancha millimetrdan отход chiqarib tashlashimiz. Keling uni 4 mm qilamiz. Arra haqqi 4 mm bo'lgan uchun 8 mm teva tomonidan, 8 mm bu tarafidan, 8 mm dan esa ikkita yondan. Umumiy hisobda bizni laminatimizning razmeri 248 ga 181 ga teng bo'ldi. OK tugmasi bilan bosishimiz bilan bu yerda mana bu shaklda detalimiz paydo bo'ladi. Menga bu kerak emas. Menga kashmir mana 4.6 ham 5 ham allaqachon tuzib qo'yib bo'lingan. Xo'p, 4.6 ga kirdim va mana bu yerda klient qo'shish, ya'niki men hozir mana materialga 2 marotaba bosganimdan keyin shu materialni ichiga kirdi. Mana kashmir 4.6 va bu yerdan klientni nomini yozamiz. Ya'ni bu siz. OK. Endi bu sizni kroyingiz uchun qo'shiladigan detal. Siz qo'lda ham qo'shsangiz bo'ladi. Dilinasini, shirinasini hamda nechtaligini, uni teksturasi kerakmi yo'qmi, shunisini qo'yishingiz mumkin va kromkasini qo'yishingiz mumkin, belgilashingiz yoki bo'lmasam bibliotekaga eksport qilingan mahsulotni tan olishingiz ham mumkin. Bibliotekani bosamiz, bizda hech qanaqangi detal qo'shilmadi. Agar detalni o'zini qo'shmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz mana bu yerdan qo'shishingiz mumkin. Hatto nomini ham. Kromkasini belgilashingiz mumkin. Har xil kromka добавить. Bu yerda razmer kattaroq deyapti. Siz xohlagandan. Bunisi ham. Bittasi qo'shildi, yana ikkinchisini qo'shasizmi deyapti mana. Detalimiz bitta 22 tomoni, bitta 33 tomoni kromka belgilangan. Bizga bu kerak emas. Delete. Biz hozir kashmir detallarini olamiz. Endi xuddi shu spalniy garniturdan nechta kerak deyapti. Biz bitta yasayapmiz, shuning uchun bir. Xohlasak 2 qilsak, ikkita qilsak ham bo'ladi. Bir. Mana bu yerda 4.6 ga picha olmas ekanmiz, chunki 270 lik mahsulotimiz, ya'ni divanimizning boshi bor ekan. Bizda 4.6 dan olishga haqqimiz yo'q ekan. Shuning uchun chiqamiz. Buni o'chirib tashlasak ham bo'laveradi. Hop. Biz 5 kvadratlik laminatga tushamiz. Bibliotekadan kashmirdan bir dona va mana hammasi joylashdi. Endi mana bu yerda kromkani xohlasangiz zaminat qilishingiz mumkin. Ya'niki kromkasi 1 mmlik PVH zaminatchisi. Mana qarab turing, kromka yozuvi turibdi. Ana endi bu PVH 1 mm ga almashdi. Barchasini keyin almashtirib qo'yildi. Xohlasangiz almashtirishingiz mumkin, xohlasangiz almashtirmasangiz ham bo'ladi. Kroid bo'limi
shu narsani kesib oladi va boshqa joyga qo'yadi. Mana bu выставить bossangiz, ya'ni joylashadi. Bizga shu yerdan oldi, yana shu yerga qo'ydi. Boshqa bo'limga olib o'tish imkoniyatini beradi. Bunisi esa ko'paytirish boshqa bo'limga. Bizga bular shart emas. Biz mana bu tugma orqali yoki F9 garaj klavishi orqali raskroy qilishimiz mumkin. Bizga 9 ta laminat kerak bo'lyapti. Birinchisi обрезка, ya'ni отходlarga ahamiyat beradi. Ikkinchisi karta kroyiga, ya'niki 9 ta laminat ketadi, lekin listda, ya'ni ikkita bir xil list bor demoqda. Mana kirib ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda listni shtugini ko'rsatib turibdi. Bizda ahamiyat berib turamiz. Mana bu listdan ikkita kerak bo'ladi, kesasiz. Ya'ni kesishingiz uchun osonroq. Karta kroyiga qaraydi. Bunisi esa imkon qadar arra izlarini uzunchasiga berishga harakat qilgan. Длинный, ya'ni uzun riz. Bunisi esa kamroq kesishlikni, ya'ni arrani kamroq ishlatish, tokni ekonom qilishlik uchun maqsadida qiladigan kolичествоmiz. Va mana bunisi esa количество paket, ya'niki paketlarni shtugi kamroq bo'lishligini hisobga oladi. Ya'ni paket degani mana bu yerda mana bu bitta paket, mana bunisi bitta alohida paket va mana bunisi alohida bitta paket. Ya'niki guruhlarga bo'lib kesishga mana bu yerda bitta alohida bitta paket va mana bunisi alohida paket. Ya'ni shunaqangi kroyi bir-biriga aralashib ketmasligiga harakat qiladi. Mana bu yerda ham bir xillarni imkon qadar bitta kroyi chiqadi. Keling, men mana bu отходdan kamroq olishlikni tanlasam, mana bizga mana shuncha отход yuzaga kelyapti. Agarda biz obрезкani tanlaganimizda, paketni tanlaganimizda, unda bizda отход mana buncha edi. Chunki bu yerda отходga qaramadi va imkon qadar kesishni soddalashtirdi va osonlashtirdi. Mana bu krishka donishkani biz kromkasini bermaymiz. Krishka donishka 48 ga 40. 48 ga 40. Keling, uni keyin ko'rib chiqamiz. Hozir darslikka qaytib o'tirmaylik. Mavzudan chetga chiqib ketib qolishimiz mumkin. Karta kroyadan qaysinisi sizga удобный bo'lsa, shunisini olib va uni pechat qilishingiz mumkin. Pechat qilishingiz mumkin va eksport qilishingiz ham mumkin. Ya'ni surat sifatida. Только текущий yoki все kroya. Men bir donani o'zini sizga eksport qilib ko'rsataman. Ya'ni rasm sifatida. Agarda sizda printer bo'ladigan bo'lsa, uni qog'ozga pechat qilib chiqarishingiz mumkin. Eksport faqat shu bittasi. Okey. Qayerga eksport qilay deyapti? Рабочий stolga sizga ko'rsatishim oson bo'lishi uchun qanaqa formatda deyapti? BMP hamda JPEG formatda eksport qilishimiz mumkin. BMP formatda 33 deb saqlanib qildik. Mana export bitmans выполнение, ya'ni ki uddalandi. Bu yerga 33 raqamli kroy joylashdi. Mana telefoningizda ko'rib ketsangiz ham bo'ladi, hattoki printeringiz bo'lmasa unchalik qiyin emas. Darsligimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, hammaga kattakon rahmat diqqat uchun. Keyingi darsliklarda ham albatta yaxshigina mavzularni olib chiqishga harakat qilaman. Bu darsligimiz borasida qandaydir savollar yuzaga kelsa, bemalol so'rashingiz mumkin. Javob berishimiz tekin. Albatta programmadan qayerdan olish mumkin? Programmani sotib olishda yoki bo'lmasam
qandaydir savollar yuzaga kelsa, mashaqqatiga qarab javobimizni aytamiz. Sizlar bilan Islomjon Davlatchayev bo'ldi. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'lasiz.